Assalomu alaykum, kanalimiz muxlislari. Mana bu ko'rinishda xorlarimiz заказ bo'yicha tayinlab beryapmiz. Размер lar bilan aytadigan bo'lsak, eni 0.25 dan 0.38 gacha bo'ladi. Bo'yi esa siz aytgan размер ga tayinlab beramiz. Konteyner mahsulotidan bo'lgan 6 ga 6 profildan, стена si 4 bo'ladi. Ichi esa mana bu ko'rinishda zigzag usulda to'qiladi. Albatta, siz aytgan размер ga yasab bera olamiz. Narxi bilan tanishtiradigan bo'lsak, narxi 170 ming so'mdan 200 ming so'mgacha tayinlab beryapmiz. Xorlarimiz, yakkari xorlarimiz 8 metr, 9 metrgacha bez ustun behijolat ko'tarib turaveradi. Lombas, tom, плюс потолок i bilan. 10 metrdan ag'da esa qo'sh xori qilinadi. Mana bu ko'rinishda xorlarimizda ikkitasini bitta qilinadi. O'sha holatda inshaalloh behijolat ko'tarib turaveradi. Manzilimiz Farg'ona viloyati, Buvayda tumani, Dehqonobod mahallasidamiz. Qiziqqanlar bemalol telefon qilib aloqaga chiqaverasizlar.